Assalomu alaykum. Kunning muhim yangilik va hodisalarini kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llagan holda video ostida like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. AQShda kuchli qor bo'ronlari natijasida milliondan ortiq odam elektrsiz qoldi va minglab reyslar bekor qilindi. AQSh Milliy ob-havo xizmatining ma'lumotlariga ko'ra, bunday ob-havo sharoitlari kamida 26-yanvargacha davom etadi. Bo'ron aviatsiya qatnoviga ham jiddiy ta'sir ko'rsatdi. Ma'lumotlarga ko'ra, yakshanba kuni qariyb 11 mingta reys bekor qilindi, 14 mingdan ortiq reyslar esa kechiktirilgan. Eng murakkab vaziyatlar Filadelfiya, Washington, Nyu-York va Nyu-Jersi aeroportlarida kuzatilmoqda. AQShning sobiq prezidenti Barak Obama AQSh rasmiylaridan immigratsiya va bojxona xizmati xatti-harakatlarini qayta ko'rib chiqishga chaqirdi. Qayd etilishicha, sobiq prezident Barak Obama Donald Tramp va uning ma'muriyati xatti-harakatlari yuzasidan kamdan-kam holatlarda fikr bildiradi. Bayonotda so'nggi haftalarda mamlakat bo'ylab niqob taqqan xodimlar va boshqa federal agentliklarning jazolanmasdan xatti-harakat qilayotganlari, qo'rqitish va provokatsiya usullaridan foydalanayotgani yuzasidan aholi orasida norozilik kuchayishi qayd etilgan. Eron mamlakatda xalqaro internetga kirishga qo'yilgan cheklovlarni bekor qildi. Eron mamlakatda yanvar oyining boshidan beri amal qilib kelayotgan xalqaro internetga kirish cheklovlarini bekor qildi. Eron prezidenti Masud Pezeshkian internet bozorini jonlantirish va xalqaro internetga jamoatchilikning kirishini ta'minlash uchun barcha cheklovlarni bekor qilishni talab qildi. Bu jarayon hozirda davom etmoqda, deyiladi agentlik manbasi. Hindistonda o'limga olib keluvchi xavfli virus tarqalmoqda. Hindistonning Kalkutta shahri yaqinida qarshi vaksinasi va davosi mavjud bo'lmagan o'ta xavfli virus tarqalgani aytilmoqda. 2 nafar hamshira yangi yildan keyin Kalkutta yaqinidagi xususiy shifoxonada ishlayotganda virusni yuqtirgan. Taxminlarga ko'ra, u tahlillar olinmasdan vafot etgan bemorlarni davolash jarayonida virusni yuqtirgan bo'lishi mumkin. Hozirda Hindiston rasmiylari 100 kishini karantinga olgan.